bu ozodlik radiosi assalomu alaykum bugungi dasturimizda mirziyoyevning germaniyaga tashrifi oldidan berlinda nemis o'zbek biznes forumi ish boshladi o'zbekistonda o'qituvchilarni majburiy mehnatga jalb qilish va oyligidan pul ushlab qolish qonunan taqiqlanishi kutilmoqda o'zbekiston havo yo'llari sotib olgan 3 ta Dreamliner samolyotining ikkinchisi ham ishdan chiqdi fermer xo'jaliklari keyingi 5 yilda uchinchi marta optimallashtirilmoqda yana fermerlar norozi bo'lmoqda yuz gektarni qila oladigan fermer bor qila olmaydigan fermer bor layoqati bor fermer bor bunga layoqatsiz fermer bor o'zbekistondagi ilk mustaqil gazeta hurriyat obunasi ozayib ketgani bois yopilish arafasiga -ge kelib qoldi ozodlikda xabarlar xabarlar bilan studiyada nargiza abdullayeva assalomu alaykum eronda 14 yanvar kuni qirg'izistondan uchib kelgan Boeing 707 yuk samolyoti halokatga uchradi samolyot eron kompaniyasiga tegishli bo'lib qirg'izistondan eronga charter parvozini amalga oshirgan edi bu haqda qirg'izistonning manas aeroporti matbuot kotibi Aliya qurbanova ma'lum qildi uning so'zlariga qaraganda samolyot bishkekdan 14 yanvar ertalab 7:16 da manas aeroportidan tehron yaqinidagi payam aeroporti tomon parvoz qilgan hozircha qurbonlar haqida rasmiy ma'lumot r <imitler> yo'q eron davlat televiziyasiga tayangan holda Reuters agentligining ma'lum qilishicha samolyot bortida 9 kishi bor edi qurbonlar soni 9 kishidan 16 kishigacha bo'lishi mumkin yaqin kunlarda o'qituvchilarning ish haqidan turli to'lovlarni jumladan davriy nashrlarga obuna uchun pul ushlab qolish va ularni majburiy mehnatga jalb qilish qonunan taqiqlanishi rejalashtirilmoqda bu talab xalq ta'limi vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan o'qituvchi maqomi to'g'risidagi qonun loyihasida belgilab berilgan o'zbekiston respublikasi normativ huquqiy hujjatlar loyihalari muhokamasi portalida o'n birinchi yanvarda e'lon qilingan loyihada ta'kidlanishicha ushbu qonun o'qituvchilarning maqomini va pedagog faoliyat prinsiplarini hamda o'quvchilarning malakasini oshirish bo'yicha tizimni belgilab beradi shuningdek o'qituvchilarning sha'ni va qadr qimmati kafolatlari belgilanadi shaxsiy tarkib o'rtasida milliy o'zlikni anglash aval, va jangovar ruhni vatanparvarlik tarbiyasini kuchaytirish harbiy xizmatchilarning intellektual salohiyatini yuksaltirish ham doimo e'tiborimiz markazida bo'lishi lozim shu maqsadda yosh askar va kursantlar uchun harbiy qasamyod qabul qilinishidan avval o'zbekiston tarixi fani va temur tuzuklari kitobi bo'yicha sinov o'tkazish tartibini yo'lga qo'yish maqsadga muvofiqdir deyilgan prezident mirziyoyevning o'zbekiston respublikasi qurolli kuchlari tashkil etilganligining yigirma yetti yilligi va vatan himoyachilari kuni munosabati bilan bayram tabrigida tabrik matnini o'za axborot agentligi e'lon qildi o'n to'rtinchi yanvar o'zbekistonda vatan himoyachilari kuni nikol pashinyanning siyosiy blogi parlament saylovida ishonchli g'alaba qozongani ortidan u armaniston bosh vaziri lavozimiga qayta tayinlandi bu haqidagi farmonni prezident armen sarkisyan bir yuz o'ttiz ikki o'rinli parlamentning birinchi majlisi o'tkazilgan dushanba kuni imzoladi to'qqizinchi dekabrda o'tgan saylovda bosh vazir vazifasini bajaruvchi nikol pashinyan rahbarligidagi mening qadamim alyansi yetmish butun o'ndan to'rt foiz ovoz olgan edi nikol pashinyan sakkizinchi mayda armaniston bosh vaziri etib tayinlanganidan keyin korrupsiyaga qarshi keskin kurash e'lon qilgan edi yigirma uchinchi aprel kuni armanistonda deputat pashinyan yetakchiligidagi muxolifat tarafdorlarining qariyb ikki hafta davom etgan norozilik chiqishlari ortidan hukmron partiya tomonidan bosh vazirlikka saylangan sobiq prezident sargsyan iste'foga chiqishga majbur bo'lgan edi rossiya yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi doirasida olgan majburiyatini bajarish maqsadida qirg'izistonga va'da qilingan harbiy texnikaning bir qismini yetkazib berdi bu haqida rossiyaning qirg'izistondagi elchixonasi ma'lum qildi xabarda aytilishicha chegarani qo'riqlash va nazorat o'tkazish punktlarini jihozlash uchun bir yuz yigirma uchta harbiy avtomobil va injenerlik texnikasi bishkekka olib kelingan mazkur texnikani topshirish marosimi bishkekdagi alatovu maydonida o'n beshinchi yanvar kuni o'tkaziladi unda prezident prezident soronbay jeenbekov va hukumat a'zolari qatnashadi osiyo kubogining guruh bosqichi ikkinchi turida futbol bo'yicha o'zbekiston terma jamoasi turkmanistonni to'rtu nol hisobida mag'lub etdi o'yin 13 yanvar kuni dubayda bo'lib o'tdi barcha gollarni o'zbek futbolchilari turkmaniston darvozasiga birinchi taymda kiritdilar o'zbekiston 17 yanvar kuni yaponiyaga qarshi o'ynaydi osiyo kubogining F guruhida hozircha 6 ochko to'plagan o'zbekiston oldinda bormoqda xabarlar bilan tanishdingiz boshqa yangiliklar ozodlik nuqta org saytida ozod video bizning videolavhalarimizni ozodlik veb sahifasida hamda youtube odnoklassniki facebook va instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling o'zbekiston tashqi siyosat mirziyoyevning germaniyaga tashrifi oldidan berlinda nemis o'zbek biznes forumi ish boshladi mavzu tafsilotlari bilan ahmad umar o'zbekistonga nemis kapitalini jalb qilish va o'zaro iqtisodiy munosabatlarni jonlantirish imkonlarini muhokama qilgan nemis o'zbek biznes forumi dushanba kuni germaniya poytaxti berlinda ish boshladi germaniya iqtisodining sharqiy qo'mitasi uyushmasi va o'zbekistonning germaniyadagi elchixonasi tomonidan tashkil qilingan tadbir ochilishida o'zbekiston investitsiyalar bo'yicha davlat qo'mitasi raisi bosh vazir o'rinbosari suhrob xolmurodov va germaniya iqtisod va energetika vazirligi davlat kotibi urlix nusbaum ishtirok etdi tadbir qatnashchisi o'zbekiston tashqi savdo vaziri jamshid xo'jayev simens linde man kabi ulkan nemis shirkatlari bilan shartnoma tuzilganini olqishladi o'zbekiston rasmiylari ochiqlagan hisobotga ko'ra ikki ming o'n sakkizinchi yilning to'qqiz oyi yakunlari bo'yicha germaniya bilan o'zbekiston o'rtasidagi tovar aylanmasi besh yuz yigirma olti million dollarni tashkil qilgan bu raqam germaniyaning markaziy osiyoning boshqa mamlakatlari iqtisodidagi ishtiroki bilan qiyoslaganda anchayin oz ko'rinadi misol uchun germaniyaning qozog'iston bilan ikki ming o'n yettinchi yildagi tovar aylanmasi besh milliard dollar tashkil qilgan edi bu o'zbekistondagi raqamlarga qaraganda o'n marta ko'p degani berlinda o'tayotgan nemis o'zbek biznes forumi qatnashchisi markaziy osiyo siyosati va iqtisodi bo'yicha tahliliy maqolalar muallifi edda shlager ozodlik muxbiri bilan suhbatda o'zbekistonda sarmoyadorlar uchun muhim bo'lgan shaffoflik qonun ustuvorligi va mustaqil sud institutlari rivojlanmaganligini aytdi suhbatdoshga ko'ra saytlar blok qilingan ijtimoiy tarmoqlar yopib qo'yilgan hamda bir kishi siyosiy irodasiga bo'ysunishda davom etayotgan bugungi o'zbekiston realligi nemis sarmoyadorligi uchun joziba kasb qilmagan o'zbekiston iqtisodiyoti nemis kapitalining yetarlicha qiziqish ko'rsatmayotgani mamlakatning yaqin o'tmishida rasmiy toshkent va germaniyalik tadbirkorlar o'rtasida yuzaga kelgan ziddiyatning hali esdan chiqmagani ham omil sifatida ko'riladi ikki ming to'qqizinchi yili toshkentdagi forumlar saroyi qurilishida qatnashgan nemis shirkatlariga haq to'lashda muammolar yuz bergani germaniyalik tadbirkorlarni o'zbekistondan hurkitgan omillardan biri sifatida ko'riladi forumlar saroyi qurilishida qatnashgan yigirmaga yaqin nemis shirkati katta hajmdagi ishni bajarganiga qaramay yuz million yevrodan ziyod bo'lgan haqini olishi uzoq va mashaqqatli kechgan edi ikki ming o'ninchi yilda germaniya iqtisodiyot va texnologiya vazirligi rasmiysi bernxard dux o'zbekiston hukumati bir nechta nemis shirkatlariga jami bir yuz o'ttiz million yevro miqdorida qarzni to'lamay kelayotgani haqida bayonot bergan edi oradan to'qqiz yil o'tib o'zbek mulozimlari nemis tadbirkorlarini bunday holat o'tmishdagi avtoritarizm sarqiti bo'lgani boshqa takrorlanmasligiga ishontirishga urinmoqda o'n beshinchi yanvar kuni o'zbekistonning germaniyadagi elchixonasi nemis sarmoyadorlariga quyuq ziyofat bermoqchi va bundan tahlilchilar nazarida karimov davrida sovuqlashgan aloqalarni yumshatish ko'zlanmoqda o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyev yigirma yigirma ikkinchi yanvar kunlari germaniyaga rejalangan rasmiy tashrif ham ikki davlat o'rtasidagi iliq iqtisodiy munosabatlarni shakllantirishning ehtimoliy istiqboli bilan bog'liq shavkat mirziyoyev rasmiy tashrif chog'ida germaniya kansleri angela merkel va prezident frank valter bilan uchrashish rejalangan bu uchrashuvlar ortidan jurnalistlar va matbuot vakillari uchun brifing yoki matbuot anjumani rejalanmagan mirziyoyev germaniyaga tashrifi arafasida nemis vatandoshlari 15 yanvardan boshlab o'zbekistonga 30 kungacha bo'lgan muhlatga vizasiz kela olishi mumkinligi e'lon qilingan edi <imkünləri> ozodlik radiosi hodisa o'zbekiston havo yo'llariga qarashli yana bir Dreamliner ishdan chiqdi mikrofon oldida zamira shukur o'zbekiston airways milliy aviakompaniyasiga qarashli boeing yetti yuz sakson yetti sakkiz dremlayner uchqichi o'n birinchi yanvar kuni dubaydan uchib kelgandan so'ng reysdan olindi registratsiya raqami uk yetmish sakkiz yetti yuz bir bo'lgan bu uchqich keyingi oy ishdan chiqqan o'zbekiston havo yo'llari shirkati ixtiyoridagi ikkinchi dreamlinerdir ozodlik dreamliner uchqichining o'zbekiston havo yo'llari tomonidan ikki yil ishlatilib ishlatilmay motori buzilgani haqida xabar qilganidan ikki hafta o'tib shirkatdagi vaziyatdan xabardor aviatsiya mutaxassisi o'n to'rtinchi yanvar kuni ikkinchisining ham ishdan chiqqanini xabar qildi juma o'n birinchi yanvar kuni registratsiya raqami uk yetmish sakkiz yetti yuz bir bo'lgan dreamliner dubaydan uchib kelishi bilan angarga olindi uning motoridan ham qirindi topildi uk yetmish sakkiz yetti yuz ikki motorini almashtirish uchun amsterdamda qolayapti yetti yuz bir rasписанияdan chiqarildi bu ketishda yaqinda uchinchi so'nggi dreamliner ham o'tirib qoladi dedi aviatsiya sohasidagi o'zbekistonlik mutaxassis shaxsi ochiqlanmasligini so'rab bu xabarni parvozlar yo'nalishini kuzatuvchi mustaqil saytlar ham tasdiqladi parvoz monitoringi bilan shug'ullanuvchi mustaqil manbalar birinchi marta ikki ming o'n yettinchi yilning o'n uchinchi iyulida reysga qo'yilgan boeing yetti yuz sakson yetti sakkiz uchqichining o'n birinchi yanvar kunigacha to'xtovsiz uchganini ammo o'n birinchi yanvardan beri biror marta havoga ko'tarilmaganini ko'rsatadi o'zbekiston airways milliy aviakompaniyasi ixtiyoridagi uch dreamlinerdan ikkitasining ikki yilga borib bormay uchish ro'yxatidan chiqarilgani ozodlik suhbatlashgan mutaxassisga ko'ra shirkat rahbariyatining vaziyatning jiddiyligini tushunmayotgan ifodasidir birinchi dreamliner buzilganida ozodlik orqali mutaxassislar havo yo'llari rahbariyatini ogohlantirdi ammo ular buni inobatga olishmadi buning o'rniga hech qanaqa muammo yo'q degan bayonot qilishdi agar ular tez kunda tegishli qaror olmasa vaziyat juda juda ayanchli tugashi mumkin dedi ozodlik suhbatdoshi vaziyatdan bevosita xabardor mutaxassisning aytishicha o'n birinchi yanvardan beri uchmayotgan ikkinchi dreamlinerda ham birinchisidagi ayni muam. muammo kuzatilgan hozircha motorga qirindining qayerdan tushganini aniqlasha olmayapti analiz uchun germaniyaga yuborishdi javob kelishini kutib turishibdi keyin bir to'xtamga kelishadi uzoqqa uchish uchun ishlab chiqarilgan samolyotdan uch to'rt soatlik qisqa masofada foydalanishda davom etishaversa qolgan dvigatellar ham yaqin orada ishdan chiqadi deydi mutaxassis ozodlik yigirma to'rtinchi dekabrdan beri ikkita dreamliner uchog'ining ayni bir xil motor muammosi bilan reysdan olinganiga oid savollarni o'zbekiston Airways milliy avia matbuot xizmati rahbariga telegram kanali orqali yo'lladi ammo kun davomida bu va avvalgi savollarga shirkat rasmiylaridan javob bo'lmadi dasturlarimizni ozodlik.org sayti ozodlikning youtubedagi sahifasi android va apple telefonlari uchun ishlangan ilovalarimizda onlayn tinglashingiz mumkin o'zbekiston va dunyo yangiliklarini ozodlikda kuzating ozodlik radiosi <Sessizlik> hujjatlar mirziyoyev yerni xususiylashtirish haqidagi farmonni imzoladi tafsilotlar bilan barno anvar o'zbekiston rasmiy matbuoti prezident mirziyoyevning urbanizatsiya jarayonlarini tubdan takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi farmonini e'lon qildi ushbu hujjatga muvofiq tez orada jismoniy shaxslarga uy joy uchun ajratilgan yer uchastkasini xususiylashtirib olish uchun ruxsat beriladi adliya vazirligi telegram kanalida berilgan ma'lumotga ko'ra ikki ming o'n to'qqizinchi yilning birinchi iyulidan o'zbekistonda jismoniy shaxslarga yakka tartibdagi uy joy qurish va turar joyga xizmat ko'rsatish uchun ajratilgan yer uchastkasini xususiylashtirish huquqi beriladi bundan tashqari yuridik shaxslar ham bino va inshootlari sanoat infratuzilmasi obyektlari joylashgan yer uchastkalarini xususiylashtirishi mumkin bo'ladi farmonda aytilishicha xususiylashtirish jarayonini boshlash uchun mahalliy davlat hokimiyati organlarining qarori lozim jismoniy va yuridik shaxslar tomonidan xususiylashtirib olingan yer maydonlariga xususiy mulk maqomi beriladi va uning daxlsizligi qonun bilan kafolatlanadi adliya vazirligi matbuot xizmati bergan xabarda jumladan xususiylashtirish faqatgina kadastr hujjatlari mavjud bo'lgan holda hamda hukumat tomonidan belgilanadigan miqdorlarda pullik asosda cümleden, amalga oshiriladi deyilgan o'zbekiston milliy axborot agentligi to'liq chop etgan farmon matnida shuningdek urbanizatsiya jarayonini faollashtirish bo'yicha maqsadlar ham belgilangan jumladan mutlaqo yangi uy joy siyosatini amalga oshirish asosida urbanizatsiya jarayonlarini faollashtirish migratsiya jarayonlarini ma'muriy tartibga solish tizimini takomillashtirish orqali aholining qishloq joylaridan shaharlarga erkin harakatlanishi uchun shart sharoitlar yaratish vazifalari qayd etilgan farmonda aytilishicha vazirlar mahkamasi ikki oy ichida qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalarini xususiylashtirish to'g'risidagi qonun loyihasini kiritish lozim bundan tashqari o'zbekiston respublikasida ikki ming o'ttizinchi yilgacha urbanizatsiyani rivojlantirish konsepsiyasi ishlab chiqilishi iqtisodiyot va sanoat vazirligi huzurida urbanizatsiya agentligi hamda urbanizatsiyani rivojlantirish jamg'armasining tashkil etilishi ko'zda tutilgan shuningdek yirik shaharlarga tutashib ketgan aholi punktlari inventarizatsiyadan o'tkazilib ikki ming o'n to'qqizinchi yil birinchi noyabr yo'ldosh shaharlarga aylantirilishi mumkin bo'lgan aholi punktlarining ro'yxatini tuzish vazifasi topshirilgan farmonda jumladan ikki ming o'n to'qqizinchi yil birinchi iyunga qadar xususiylashtiriladigan yer uchastkalari uchun tabaqalashtirilgan to'lovlar miqdorlari shuningdek ularni to'lash tartibini belgilovchi hukumat qarori qabul qilinsin deyiladi ushbu hujjat asosida iqtisodiyot va sanoat vazirligi qoshida urbanizatsiya agentligi tashkil etildi yangi farmonga asoslangan holda mavjud uy joy kodeksi va yer kodeksini o'zgartirish uchun ham yangi tahrirdagi qonun loyihalarini ishlab chiqilishi aytilmoqda bu boradagi boshqa tafsilotlar ozodlik nuqta org saytida mirziyoyevning germaniyaga tashrifi oldidan berlinda nemis o'zbek biznes forumi ish <imlərdə> boshladi o'zbekistonda o'qituvchilarni majburiy mehnatga jalb qilish va oyligidan pul ushlab qolish qonunan taqiqlanishi kutilmoqda o'zbekiston havo yo'llari sotib olgan uchta dreamliner samolyotining ikkinchisi ham ishdan chiqdi fermer xo'jaliklari keyingi besh yilda uchinchi marta optimallashtirilmoqda yana fermerlar norozi bo'lmoqda yuz gektarni qila oladigan fermer bor qilolmaydigan fermer bor layoqati bor fermer bor bunga layoqatsiz fermer bor o'zbekistondagi ilk mustaqil gazeta qurriyat obunasi ozayib ketgani bois yopilish arafasiga kelib qoldi dasturlarimizni ozodlik nuqta org sayti ozodlikning youtubedagi sahifasi android va apple telefonlari uchun ushlangan ilovalarimizda onlayn tinglashingiz mumkin o'zbekiston va dunyo yangiliklarini ozodlikda kuzating ozodlik radiosi mintaqa yangiliklari shanxay hamkorlik tashkilotining sammitida shinjondagi musulmonlar taqdiri muhokama qilinmaydi mavzu tafsilotlari bilan men elmurod tanishtiraman shanxay hamkorlik tashkilotining qirg'iziston poytaxti bishkekda joriy yil o'n to'rtinchi o'n beshinchi iyun kunlari o'tadigan navbatdagi sammitida shinjon uyg'ur muxtoriyatidagi uyg'urlar etnik qozoq va qirg'izlarga xitoy hukumati tomonidan bosim ko'rsatilayotgani masalasi muhokama qilinmaydi qirg'iziston prezidenti ma'muriyatining tashqi siyosat bo'limi boshlig'i daniyar sediqov matbuotga mana shun mazmunda bayonot berdi bmtning ikki ming o'n sakkizinchi yil avgust oyida o'tkazgan tekshiruvi natijasida shinjon uyg'ur muxtoriyatida bir millionga yaqin musulmon ekstremizmga qarshi kurash bahonasida qayta tarbiyalash lagerlarida saqlanayotgani aniqlangan xitoy bu ma'lumotlarni inkor qilib kelayotgandi xitoyga qo'shni bo'lgan qirg'iziston va qozog'istonda bunga qarshi qator namoyishlar o'tkazildi biroq qirg'iziston prezidenti ma'muriyatining tashqi siyosat bo'limi boshlig'i daniyor sidikov xitoydagi etnik qirg'izlarning huquqlarini talab qilayotgan larni qo'shni davlat bilan munosabatlarni yomonlashtirishga harakat qiluvchilar deb atadi эки мамлекеттин ортосуна залакасы тийгизебиз деген ниетте иштеп атышат bu masalada ma'lumot tarqatayotganlar ikki davlatning munosabatlarini buzmoqchi bo'layotganlardir har bir davlat qonunni buzgan fuqarosini jazoga tortishga haqli agar xitoy fuqarosi bo'lgan etnik qirg'izlar qo'lga olinayotgan bo'lsa bunga biz aralasha olmaymiz bu xitoyning ichki ishi dedi daniyar sidiqov qirg'izistonlik faollar esa hukumatni bu masalani shxt sammiti kun tartibiga kiritishga chaqirmoqdalar ularning fikricha shht xalqaro tashkilot bo'lgani uchun ham uning doirasida inson huquqlari masalasi ham shart qazaq bийлиgi эkки mingдan aшhууn этникалык qazaqlarni qitaylarnin жanагын turmasidan chiqarib oldi degan ma'lumotlar bizga yetib ketib qozog'iston hukumati yaqinda xitoydagi lagerdan ikki ming nafardan ko'proq etnik qozoqni chiqarib olgani to'g'risida xabarlar berildi qirg'iz hukumati esa bu masalada hozirgacha nima ish qilgani noma'lum bo'lib qolmoqda shxtga joriy yilda raislik qilayotgan qirg'izistonning sammit kun tartibiga shinjondagi vaziyatni muhokama qilish masalasini kiritish imkoniyati bor dedi qirg'izistonning sobiq ombudsmeni baqit amanbayev xalqaro hamjamiyat bosim ostida xitoy ikki ming o'n sakkizinchi yilning yigirma sakkizinchi dekabridan o'ttizinchi dekabrigacha o'zbekiston qozog'iston qirg'iziston rossiya tojikiston afg'oniston hindiston va yana olti davlatning xitoydagi diplomatik missiyalar vakillari hamda xorij jurnalistlariga shinjon uyg'ur muxtoriyatidagi qayta tarbiyalash lagerlarini ochgan edi xitoy hukumati esa lagerlarda quvnoq hayot kechayotganini namoyish etishga harakat qilgan xitoylik huquq faoli kasi hukumatning bu harakatlarini xalqaro hamjamiyatni aldash deb baholagan keling asosiy urg'uni esdan chiqarmaylik xitoy hukumati har qancha urinmasin lagerdagi odamlar o'z ixtiyorlariga qarshi hibs etilganlari isbotlangan haqiqat deydi faol shanxay hamkorlik tashkilotiga xitoy rossiya qozog'iston qirg'iziston tojikiston o'zbekiston pokiston va hindiston a'zo davlat hisoblanadi ozodlik radiosi mehnat muhojiri rossiya uch yarim yil qamoqda o'tirib chiqqan o'zbekistonlikni o'n ikki yilga deportatsiya qilishga hozirlanmoqda moskvadan tafsilotlar bilan men umidbek talyati shahar xorij grajdanlarini vaqtinchalik saqlash markazidan ozodlik tahririyatiga whatsapp messenjeri orqali ulangan asli qo'qonlik sohib sodiqov yigirma to'qqizinchi dekabrdan buyon deportatsiya xavfi ostida qolayotganini bildirdi ozodlik bilan suhbatda u dekabr oxirlarida uch yarim yillik qamoq jazosini o'tab chiqqani ammo mahalliy idoralar uning qo'liga o'zbekistonga chiqarib yuborayotgan va o'n ikki yilga rossiyaga qaytib kirishni taqiqlovchi hujjat topshirishganini aytdi man o'zim qo'qondan anchadan beri shu yerda aka to'qson uchinchi yildan beri ota onam bilan shu yerda yashagandiz ikki ming uchinchi yild dokumentimni yo'qotdim o'zbekistonga bora olmadim ikki ming o'n birinchi yil km bandalik qilib qoldi посольстваa возвращен на родину qildirib keldim shu bahona borib o'zbekistonga qo'mib pasport qilib keldimkki ming uchinchi yil mani skinhelar pichoqlashdi yigirma to'rtta pichoq yeb bolnitsada yotdim bir o'limdan qolib tanishlar kelib ko'rgani kelishdi ishlagan pulim bor <laughs> bir odamni qo'lida kelgan bollarga aytdim iltimos qildim bolalar dedim iltimos borib u odamni uchun niyat qilgandim bolalarni jo'natib bodm ni oldiga bostirib kirib borishgan pichoqlashgan xotinni boylab urib ha yonlagan bo'lib qolganman manga uch yarim yil срок berishdi endi shu chiqib kelganimdan keyin meninii zakoni bo'yicha qarori bo'yicha mana hozir o'zbekiston respublikasiga o'n ikki yilga deportatsiya qilmoqchi deydi sohib suhbatdosh samarada o'n to'rt yoshli bir qizi o'n ikki va besh yashar ikki o'g'li borligiga qaramasdan rossiyadan chiqarib yuborilayotgani ular boquvchisiz qolayotganini bildirdi hozir man shu migrantlar migrantlarni ushlaydigan joy talyatti shahrida 'turibman biza обжаловать qilgani даже vaqtimiz ham ilojimiz bo'lmaydi o'n kun же обжаловани vaqt yigirma to'qqizinchi chislodan dekabr kunidan beri o'tdi yashaydigan joyim ham yo'q ekan o'zbekistonda agar man o'n ikki yilga deportatsiya qilib yuborsa farzandlarimni hayoti nima bo'ladi uch yarim yil mansiz ular достаточно qiynalishdi dedi sohib sodiqov o'zbekistonlik muhojir yigit ozodlik orqali rossiya hukumatiga uni deportatsiya qilmaslikni so'rab murojaat qildi moskvalik yurist svetlana salamova ozodlik bilan suhbatda o'zbek muhojirini deportatsiya qilmoqchi bo'layotgan rossiya rasmiy idoralari xalqaro qonunlarga xilof ish tutayotganini ma'lum qildi жнumuman <coughs> olganda ularning haqqi yo'q oila a'zolarini ajratmaslik to'g'risida xalqaro konvensiya mavjud biroq afsuski oxirgi paytlarda mahalliy sudlar bunday qarorlarni o'z kuchida qoldirishni boshladi bolali odamni o'n ikki yilga bada'a qilishdan nima naf ular jinoyat sodir etgan odamning rossiyalik bolalari bo'lsa o'z yurtiga olib ketib qarasin qabilida ish tutishmoqda har holda sodiqovda sud yordamida bu qarorni bekor qilish imkoniyati bor dedi huquq himoyachisi ikki ming o'n to'rtinchi yilning o'rtalarida davlat dumasi tomonidan rossiya federatsiyasiga kirish va chiqish tartibi to'g'risidagi bir yuz o'n to'rtinchi federal qonunga kiritgan o'zgartishlarga ko'ra rossiya hududida qasddan jinoyat sodir etgan va jinoiy javobgarlikka tortilib uni o'tab chiqqan xorij vatandoshlari majburiy deportatsiya qilinadi umidbek ozodlik radiosi moskva yangilik faktdir har qanday fakt savollar tug'diradi o'sha savollar javobini begum kunlarda ozod nazarda tinglang ozodlik radiosi o'zbekiston iqtisodiyot o'zbekistonda yuz ming so'mlik kupyuralarni bosish boshlandi yangi pulning navro'zdan muomalaga kiritilishi kutilmoqda Mikrofon oldida zamira shukur o'zbekiston pul siyosatiga bevosita aloqador mulozimlarning ozodlikka bildirishicha 2018 yilning 28 dekabrida prezident shavkat mirziyoyev 100 ming so'mlik yangi banknot bosib chiqarish to'g'risida topshiriq bergan tegishli farmonni imzolagan bu haqda ozodlikka jarayonga bevosita aloqador davlat mulozimi ma'lum qildi yangilikni ochiqlashga vakolati yo'qligi bois shaxsi sir tutilishini so'ragan mulozimning aytishicha yangi banknotlarning nol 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 bir raqamli seriyasi bosib chiqarilgan pul bosuvchi dastgohdan endigina chiqqan bu yangi pullar hukumat rahbarlariga taqdim ham etilgan prezident oliy majlisga murojaat qilgan kuni yuz ming so'mlik pul chiqarish haqidagi buyruqqa qo'l qo'ydi shundan keyin srazu stanok ok ishga tushdi dedi jarayonga bevosita aloqador mulozim jumladan ozodlik hozircha yangi yuz ming so'mlik banknotalar suratini ko'rgani yo'q o'zbekiston moliya tizimida ishlovchi boshqa bir mulozim yuz ming so'mlik yangi kupyuralarni bosib chiqarish taklifi va uning dizayni markaziy bank va moliya vazirligi tomonidan oliy majlis senatiga taqdim etilganini tasdiqladi 2018 yilning 13 dekabr kuni oliy majlis senatining 17 yettinchi yalpi majlisi ish boshlagan va taxminlarga ko'ra 100 ming so'mlik kupyura chiqarish taklifi ana shu majlis doirasida qabul qilinib so'ngra prezidentga taqdim etilgan oliy majlis senatining ozodlik gaplashgan rasmiylari bu xabarni tasdiqlash yoki inkor etish vakolatiga ega emasliklarini bildirdilar ozodlik bilan suhbatda o'zbekiston pul siyosatiga aloqador mulozimlardan biri 100 ming so'mlik kupyuradan so'ng boshqa katta pul chiqmasligi so'm denominatsiya qilinishini bildirdi yuz ming so'mlik kupyura o'zbekistonda bosib chiqarilayotgan o'n oltinchi pul bo'ladi o'n yettinchisi bo'lmaydi endi undan keyin pul almashadi ikkita nol olib tashlanib eng katta banknot ming so'mlik bo'ladi dedi jarayonga aloqador toshkent mulozimi o'zbekistonda ellik ming so'mlik banknotlar ikki ming o'n yettinchi yilning yigirma ikkinchi avgustidan muomalaga chiqarilgan edi milliy pul birligining eng katta kupyurasi qadri aqsh dollariga nisbatan ikki ming o'n to'qqizinchi yilning o'n birinchi yanvaridagi rasmiy kursga binoan olti dollarni tashkil etadi yuz ming so'mlik kupyuraning muomalaga kiritilishi bank moliya tizimi mutaxassisi fikricha odamlarning vaqtini qolaversa qog'oz va bo'yoqni tejashga xizmat qiladi ellik ming so'mlikning muomalaga kiritilishi haqida bergan rasmiy xabarida o'zbekiston markaziy banki o'rtacha ish haqi miqdorining oshib borishi hamda aholiga ish haqi pensiya va nafaqalarni to'lashda shuningdek naqd puldagi hisob kitoblarni amalga oshirishda qulayliklar yaratish maqsadida amalga oshirilganini bildirgan edi ayni paytda markaziy bank muoma yirik banknotlarning chiqarilishi iqtisodiyotdagi pul massasining o'zgarishiga olib kelmaydi hamda inflyatsiya darajasi va narxlar barqarorligiga ta'sir ko'rsatmaydi deya bayonot bergan edi ozodlik radiosi hodisa namangan viloyati kosonsoy tumanidagi qo'qinboy qishloqda yashagan yigirma uch yashar yigit to'qqizinchi yanvar kuni o'z uyining molxonasida osilgan holda topildi hamqishloqlarning aytishicha yigit osilgan holda topilgan kuni fermer otasining o'rniga tuman hokimligida o'tkazilgan majlisda qatnashgan tuman ichki ishlar bo'limi mulozimi uning o'limiga majlisning aloqasi yo'qligini aytar ekan bu, bu voqea yuzasidan tuman prokuraturasi surishtirib olib borayotganini aytdi tasilotlar bilan men sadiriddin ashur kosonsoy tumanining qo'qonboy qishlog'ida yashagan yigirma uch yashar yigit to'qqizinchi yanvar kuni tush payti o'z uyining molxonasida osilgan holda topilgani haqida kosonsoyliklarning biri ozodlikka xabar berdi bu bolaning bobosi militsiya polkovnigi bo'lgan dadasi fermer o'zi ham litseyni tugatgandan keyin dadasining yonida ishlab yurardi lekin so'nggi paytda dadasining fermerlik ishlari yurishmay hokimiyat undan yerini topshirishini talab qilayotgan edi o'sha kun dadasining o'rniga hokimiyatga majlisga borgan ekan majlisda unga va otasiga nisbatan ba'zi achchiq gaplar aytilibdi u tushga yaqin uyga qaytib o'zini osib qo'yibdi deb eshitdik deydi kosonsoyliklardan biri tuman ichki ishlar bo'limining o'zini tanishtirmagan mulozimi bu yigitning majlisda qatnashganini bilvosita tasdiqladi majlisda unga nisbatan bosim yoki unga taalluqli hech bir gap bo'lmagan uning o'z joniga qasd qilish sababi hozircha noma'lum bu bilan prokuratura shug'ullanyapti dedi ichki ishlar mulozimi kosonsoy tuman prokuraturasidan munosabat olishning imkoni bo'lmadi qo'qimboy shoshilinch tibbiy yordam markazining ismi sir qolishini so'ragan shifokoriga ko'ra ularga chaqiruv to'qqizinchi yanvar kuni soat o'n beshda tushgan bizga xabar kelganidan so'ng shifokorlarimiz yigirma minut ichida yetib borgan tekshirib ko'rishib o'lim holatini qayd qilishgan deydi shifokor ozodlikning marhumning yaqinlari bilan bog'lanishga qilgan harakati natija bermadi ozodlik bu voqeani o'rganishda davom etadi o'zbekistonda o'z uz joniga qasd qilish holatlari haqida ozodlik so'nggi kunlarda bir necha marta xabar qildi masalan jizzax viloyati forish tumanidagi maishiy xizmat ko'rsatish kasb hunar kollejining uchinchi bosqich o'g'il bola o'quvchisi oltinchi yanvar kuni osilgan holda topilgan edi bu haqida ozodlikka xabar bergan kollej o'qituvchisining aytishicha yigirma sakkizinchi dekabr kuni uchinchi bosqichda o'qiydigan yana bir o'quvchi qiz bola osilgan holda topilgan edi prezident shavkat mirziyoyev ham ikki ming o'n yettinchi yilning yigirma ikkinchi dekabrda o'tgan hukumat yig'ilishida mamlakatda o'z joniga qasd qilish holatlari ko'payganini ta'kidlab mutasaddi idoralarni ushbu muammoga e'tibor qaratmayotganlikda ayblagan edi o'tgan yilning o'tgan yilning o'n oltinchi mart kuni prezident o'z joniga qasd qilishning oldini olishga qaratilgan maxsus qaror ham qabul qildi o'zbekiston sog'liqni saqlash vazirligiga ko'ra har yili mamlakatda yuz ming kishidan olti nafari o'zini o'ldiradi jahon sog'liqni saqlash tashkiloti hisobotida dunyo bo'yicha har qirq sekundda bir odamning o'zini o'ldirishi yigirma odamning esa o'z joniga qasd qilishga urinishi aytiladi ozodlik eshittirishlarini youtube ham tinglash mumkin kundalik eshittirishlarimizni lotinda ozodlik radiosi deb qidiring eslab qoling bizni youtubeda eshitsangiz vaqtingizni tejaysiz kundalik lavhalar alohida alohida joylashtirib boriladi youtube nuqta kom ozodlik radiosi ozodlik to'lqinlarida siz o'zbekiston markaziy osiyo va dunyoda bo'layotgan voqealar rivojini biz bilan birga kuzatishda davom eting xayrli kun